Tushadi deymizlar. Mana oxirimiz yangicha arzoncha usuli. 300 li plastmassa truba, 300 li plastmassa trubani o'rtasidan bo'lib, mana oxir qilib nima qilib qo'ydik? Qo'rg'ali plastmassa trubadan ikkala chekkasidan tumaroq qilib teshib, paqir plastmassa loy paqirdan kiydirib qo'yganmiz suvga. Beton oxir, truba oxirlar zayn edi, beton oxirlarni shag'ali chiqadi. Bu nimani ijtimoiy bo'lmaydi. Birada yendirishdan yalab qo'yishaveradi. Ham arzonga tushadi, hamma tomonlama qulay. Yemlaring chiqib ketib qolmaydi. Paqirdan chekkasiga paqir qo'yib qo'yganmiz trubani. Arzoncha yo'li. Yoqqan bo'lsa obuna bo'lib, like bosib qo'yishni unutmanglar.